Assalomu alaykum, assalomu alaykum barcha-barchaga. Efirda Real Hit ko'rsatuvi va sizlar bilan Jahongir. Men Qashqadaryo viloyatiga yetib keldim. Keltirsa yuz baloni o'shal bevafo menga. Demak, biz maqom festivaliga yetib keldik. Biz bu yerga yetib kelishimizga sabab mana bu selfie videolarga bizga mana bu manzillarga murojaat qilishdi va biz yetib keldik. Assalomu alaykum Real Hit. Biz sizlarni juda ham hurmat qilamiz. Ashaddiy muxlislaringiz biz. Biz Qashqadaryo viloyatining Shahrisabz tumanidanmiz. Shahrisabzda maqom o'tkaziladi. 3-4 kundan keyin shu maqomga kelishlaringizni juda ham istaymiz. Bizning bosh hamkorlarimiz Olivia savdo belgisi, Hayat sprey va shampurlari, Shark savdo belgisi va Candy Gold shirinliklar. Agar tayyor bo'lsangiz, biz reyting natijamizni boshlaymiz. Bitta qo'shiq aytib bersak bo'ladimi? Yo'q, gap yo'q, bo'ladi. Menda faqat qo'shiq aytasiz. Qani, kimga ovoz berasiz? 100 balon o'shal bevafo menga. Ochilxon Otaxonov ijrosidagi mana shu qo'shiq ovoz berasiz. Otaxonovdan eshitganmiz biz. Men endi umumiy vahomchilarga ovoz beraman. Bor-ku bitta mana mana. Izro Malaqovga ovoz beraman. Izro Malaqovga. Rahmat qil, kel menim. Og'ishlam, yo patijon. Yulduz Usmonovaga. Yulduz Usmonova, qaysi qo'shiqlari? Endi qo'shig'i ko'p. Bizdan hech ko'rsatuvimizdan ko'rganmisiz? Ko'rganmisiz? Bugun mana maqom festivali ekan. Mana maqom. Mana shu mavzuda qaysi o'sha ashulagami, katta ashulagami, qo'shiqqami ovoz berasiz? Tanovvarga. Kimning ijrosida? Munojat Yo'lchiyev. Ozodbek Nazarbek. Qaysi xonandamiz bugun mana tashrif buyursa mana shu maqom festivaliga? Og'abek Sobirov tashrif buyursa. Shohruxxonga. Shohruxxon. Og'abek. Qalbim torini chalgan, sozina durdim sozina. Qalbim torini chalgan, sozina durdim sozina. Buxoro. Buxoro. Kimlardan bilan? Qaysi xonandamiz qo'shig'i yoqadi sizga? Ozodbek Nazarbek. Yulduz Usmonova. Og'abek. Gulsanam Mamazeytova. Ozod akaning qaysi qo'shiqlari? Yana, yana 15 kun bo'ldi seni ko'rmaganimga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, keling. Yana Asriddin afandi, assalomu alaykum. Hazirlaringiz esimizda. Rahmat, rahmat. Buxoroning afandisi kimni qo'shig'ini tinglayapti? Eng zo'ri mana o'zimda. O'zingiz xonandamisiz? Yo'q, men hali latifachiman. Bayramlarda otaxonlar bosh bo'ladi. Peshonangda albatta ko'zi qosh bo'ladi. Buxoroda tongda sofi osh bo'ladi, uni yegan kampirlar ham yosh bo'ladi. Chol kampirlar sofisi. Assalomu alaykum. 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 Voy, va nihoyat, va nihoyat ishaldingiz. Qaysi xonandamizning qo'shig'i yoqayapti sizga? Umon. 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 Ha, Qashqadaryoda go'sht yeb bo'larim bo'lgan. Yana keldim. Qaysi xonandamizning qo'shig'i yoqyapti? Xolasizlar mana. Ozodbek uchun biz shunga kelib o'tiribmiz. Zulayho Boyxonovani birinchi tanitgan ashulasi. Hay, hay. Yetmagan har kuning shuncha bo'lunmay hay. Randadadan. Nananam. Randadadan. Nananam. Jon olib jon berguchi shuncha bo'lurmi hay hay randaradam randaradam. Bizning bosh hamkorlarimizdan biri Hayat savdo belgisi. Mana bunday ajoyib sprey va shampurlar. O'zi men buni battle qilganda beraman, lekin sizni haligi shijoatingiz menga qo'shilishib ashula etgan uchun sizga mana shuni beraman. Suhrating bir nafas tinch qo'ymas xayolimni. Qush shahloyi qoshisincha Alisher Faz, ben juda yaxshi ko'raman, to'yimni olib kelaman deyapman. Qani, kelgan. Alisher Faz tomosha qilyapti. Ayting, keling. Chaqiraman hozir. Chaqiring mana. Alisher Fazjon, kel. Qani, aralamanglar. Alisher Faz, qara, onam hozir sizni chaqiryapti. Shahrisabzga? Shahrisabzga? Ha, juda yaxshi ko'raman. Juda yaxshi, qarang, juda ham yaxshi ko'rar ekanlar. Shahrisabz, menga kelib keting. Qani, aralamang. Ha, kelanglar. Endi men mana endi hozir kameraga aytyapman-da. Ko'rib turibsizlar, kelanglar albatta. Alisher Faiz, men bilaman. Tabassum qilib oldingizlar. Assalomu alaykum. Rashk qilasanmi? O'zi qizg'onasanmi? Deya qo'shiqni bilasizmi? Qani shuni aytib beradilar. Rashk qilasanmi? Qizg'onasanmi? Sevgidan manchalik yonolasanmi? Har zamon morob kuyash. Samki didor omarat. Ey bulbulon ro orzuye gulbagulzor avarat ey gulki bonzori shavat
ای گل کی بازاری شلام بلبل زند خود را بدام بر امید آن که سیادش بازار آورد. Ay Yudusman'a da işlem zeyde. Bağımda nastarım var, gülleydi her yıl bahar. Nastarın gülmeyde, onda gül vardır kayda. Nigahı germ o adam, edil rabba ince usta. Yavrum bana. Ver! Hiç yok, hiç yok, hiç yok. İki. Yok, hiç yok. İki yarım. İki yarım. Heyecanlandırmayın. Hayır, heyecanlandırmayın. İki yarım. Üç azizler bizde hazır. Bunlar halep oldular ve bizim baş hamkarlarımızdan biri. Şark savda belgesinden. Mana buni ajoyib kichkina sovg'am sizga. Ha, nima bo'ldi? Shohruxonga. Men yor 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 yoningdaman. Jon yoningdaman. Aha. Gul. Gul uzilsa go'zalmas. Mana shohruxon go'zal. Shohruxon Parizot ovoziga beraman. Parizot ovoziga ham. Parizot qo'shig'i ovozi. Ha, qo'shig'iga ovoz. Qaysi qo'shig'i? Parizodim. Qaysi qo'shig'i? Shohruxonni Parizodim qo'shig'iga. Qani bilet bering. Parizodim go'zal malagim. Arzuyumdek appoq tilagim go'zal malagim appoq tilagim o'zing keragim Parizo Parizo Ozodbek Nazarbek qo'shiqlarini bilasizmi? Atrofimda men sarson Keral Jo'rayev qo'shig'ini bilasizmi? Bilaman hammasi ularning. Qani kecha oqshom hey falakdan oy buzarib otganda Qilichbek madaniy lablaring oh lablaring buncha yut tishlaring inju lablaring buncha yut tishlaring inju Mayga sherali dan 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 mayli telbadinglar mayli devona nahot sevgi gunoh bizlar gunoh to'rtinchi joyda to'xta batal qilamizmi tenglashasizmi ularga Qo'shchilikdan xabaringiz bormi? Ha, bor. Kimga? Shohruxonga. Shohruxon. Og'abek Sobirov. Shohruxon va Xorazm bulbuli Og'abek Sobirov o'rtasida hozir ajoyib battle bo'lib o'tadi. Papa tobun dijananim g'amaxsus. Aha, bu turfa gullar ayting. Muhabbat bog'idanmi? Buncha chiroyli, bo'yli olmas deb tog'danmi? Sira ko'rmagan edim men shu kuzni yulayim. Qaydanam ko'ra qoldimni qoldi ko'ramim Do'stlar yondi yuragim buzildi xonim onim Ayting yuzim tanitsin ey chiqmasimdan bu jonim Parizodim go'zal malagim Orzuyimdek oppoq tilagim Bu olamda o'zing keragim Ko'ksimdagi uyg'oq yuragim Zaman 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 keldi davronim Rahmat Kamila qiz Kamila Rahmat Bir. Do'stlar bir dilbari joni jahonim bor mening. Orazi gul qomati sarvi ravonim bor mening. Malikam, malikam degan qo'shiq. Senga o'rin bersam kam. Zamon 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 keldi davronim mening. Qaryoni chaman endi xalqim qanotim mening. Bir. Biz azizlar. Hozir mana Og'abek Sobirov g'olib bo'ldilar va bizning bosh hamkorlarimizdan biri Olivia savdo belgisidan ajoyib sizga sovg'a. Mana hozir biz Toshkent viloyatining maqomchilar ansamblini oldiga keldik. Kimga? Biz Ma'murjon Uzoqov. Ustozimiz Ma'murjon Uzoqov. Qizlarimiz Soyibjon Niyozov. Soyibjon Niyozov va Ma'murjon Uzoqov o'rtasida hozir ajoyib battle bo'lib o'tadi. Husning guli bo'ldi jahon ikida paydo. Ey shuh Parizod. Da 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 da. Savdi ana ishqi boshma kulfat savdo qilg'il ana obod Ha yomon emas Yashang Jonim bo'laman deb hammani kuydirasan bu kuygan ufaq
maqsad edi. İki yarım. Ha kızlar, uç azizler bizim Mamurcan'ın zavuğu alıp oldu. Ve bizim boş hamkorlarımızdan biri. Kendi gol savda bilgisi zamanı için acayip şirlikler sizler için. Uşu Mamurcan uzak. Mamurcan uzak. Ben Şahzade'ye avaz veririm. Hazır yestirelim. Şahzade. Rayhan'a. Rayhan'a. Şahla Ahmet'e. Şahla Ahmet'e. Anvar Ghaniyev. Ah sevemen gözlerini, ah sevemen sözlerini. Ah sevemen canım seni seni. Sevemen gözlerini, ah sevemen sözlerini. Ah sevemen canım seni seni. Sizdan so'rayman, bu qaysi sizdan so'rasa xat ketaman. Munojat Yulchiyeva, Yunus Rajabiyeva. Sizga Toshpo'lat Matkarimov. Toshpo'lat Matkarimov. Bir ozdan Toshpo'lat Matkarimov. Toshpo'lat Matkarimov. Jonmasimiz? Toshpo'lat Matkarimov. Toshpo'lat. Qaysi qo'shiqlariga? Ohangaron. Qani, qani. Bir qiz ko'rdim Ohangaron tog'u tomonda. Ey tog'u tomonda. Muz to'rg'aylar muzlab, muzlab qanot qoqadi. Kiyik ko'zli tog'ning qizi bag'rim yoqadi. Buyjonlar assalomu alaykum. Ya, kashimiz. Kaç yaşın mı? Gel bir etleriz. Yaşı kurama. Yaşı kurası mı? Şurada yemtum bu ya. Bana. Aaaa. Hala nelerden kimi yaşı kurası? Bana yaşı kurama. Yok yok, bittasın bittasın. Uzut bitti, bulli. Molda sarkıcı yok ya. Hoş verir misin? Yok yok, ne kalın. Hasıl el yaşı kurama. Vay ey, hasılar kaç koşu kurama. Çöp çöp, ot çöp. Bas bas, kamçı bas. Ot çöp duru git ki has. Bas bas, kamçı bas. Ot çöp duru git ki mas. Manam hosillarni otamni eslaylik bu kecha. Ozodbekdi. Alisher Fayzga. Alisher Fayz. Alisher Fayzga. Voy ey. Ozodbek Nazarbek. Ozodbek Nazarbek. Gulsanam joni yoqadi. Men Munojat Yulchiyevaga ovoz beraman. Munojat Yulchiyev qaysi qo'shiqlariga? Sumbulaga. Sumbulayu. Sumbulayu. Sumbula. Ura bolay gül bilan. Jirel Jurey. Jirel Jurey. Nilfaz Monova. Qaysi xonanda kelsa bir maza qilib ashlo aytib bersa eshitib ketsin. Kelsin chertar. Kelsin, qaysini kelsin. Qaysi bo'lsa kelman. Yeting men olib kelaman hozir. Qaysi biri kelsin. Kelsin Ozodbek Nazarbek. Ozodbek Nazarbek keladilar o'zi. Ozodbek Nazarbek qo'shiqlarini eshitamiz. Nechun yig'lab ketding? Yana sog'indim. Yana sog'indim seni. Kecha bag'rimda eding. Yana sog'indim yana. Yashamaling. Seni yig'lab ketding. Yana sog'indim yana. Kecha bag'rimda Qaysi xonanda kelsa mana shu sahnaga? Ey, qaysar bo'lsa kelaversinlar. Kelaversin xohlagan. Shuhrat Qayumov yoqadi. Shuhrat Qayumov, ha? G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. G'animatim, omonatim, onajon. Menga yulduz yoqadi. Ko'ramiz bizlar. Qayerda ko'rasiz? Toshkentdan-da. Nima savol berardim? Nima savol bersangiz o'shanga javob beramiz. Qaysi qo'shiq yoqadi sizga? Gulsanamni qo'shiqlari bor. Ayting. Ulug'bek Rahmatullayev. Ulug'bek Rahmatullayev. Ozodbek. Sho'rali Jurey. Mavluda Asalxo'jayev. Olov, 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 yoralo. Yurak bag'rim mani tirnaro. Yurakda yondi, aqlimni oldi. Nahot shu bo'lsa u sevgi. Gul Asalxo'jayevaga. Qo'shiqlarini bilasizmi? Zuraydı. Kelinleriniz var mı? Kelinler, kelinler, kelinler. Aynı ona ham bir ol. Rahmat. Ozodbek Nazarbek. Gulsanam kızım yaxshi ko'raman. Ulug' Rahmatullayev. Ozodbek. Menga Munisa Rizayeva yoqadi. Men bemorman. Holi yomonman. Men mehrga zor intizorman. Ozodbek Nazarbek.
sizni har kuni chiqishingizni shunday orttiraman. Kutasiz. Voy rahmat, keling, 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 rahmat. Hamma ishim qolsa ham sizni kutaman. Voy, ey rahmat. Chiral jurat. Tarixingdir. Ming asirlar. Ichra pinhon o'zbegim. Haligi shun bolada boyata deb keladi-ku anaqalar. Boyata. Ulas boyata deb Tegirmonning charx talagi aylansin aylansin. Hayron ko'zli yor yuragi yuragimga boylansin. Komrat Hamdam ka ovoz berdi. Qaysi qo'shiqlari? Hamma qo'shiqlari. Ozod Nazarov. Kim yurtiga yodiq bo'lsa mendirman o'sha. Ozodbek Nazarbek. Maqsad o'tkazdi. Sozlarma, umidni tanlarma, baxtdan darib berib kelishi bolarma. Ajon Isoqov. Qaysi qo'shig'i? Qaysar aka. Qani? Soy bo'yida o'ltirib. Vo! Faqat seni o'ylayman. Voy ey! Yuragim meni seni so'radi yana. Sog'inib seni, sog'inib seni. Mana, ajoyib vo! Hop! Hop! Nasrida afandalar kayfiyati juda ham yaxshi edi. Qalanın düyünə bir qavun idim Ətini idim də paçağın qoydum Mənə hazır Hindistanlıq dostlarımız qan təşrif buyuruşkən bir gən Nəməsdi? Aleyküm salam Aleyküm salam Oh, yaxşı mənə Uzbekçə hazır cavab verdilər Can you sing music please? I like Ustad Nasir Ahmad Khan Ustad Nasir Ahmad Khan Sing please, sing please चन्ना मेरे आ मेरे आ चन्ना मेरे आ मेरे आ चन्ना मेरे आ बेलिया ओ पिया चन्ना मेरे आ मेरे आ चन्ना मेरे आ मेरे आ चन्ना मेरे आ बेलिया कोई लड़की है जब वो हंसती है बारिशारी है घुमड़ घुमड़ गुम गुम चक दुम दुम चक दुम दुम चक दुम दुम चक दुम दुम कोई लड़की है जब वो हंसती है बारिश होती है चनक चनक mana zo'rdi mana va nihoyat ko'rsak lekin mikrofonimiz ya biz ham yer maniki boshqacha baribir ko'ryapsizlar maniki boshqacha ha maniki men maxsus chiqarilgan menicha endi sizlarning ham fikringlar muhim sizlar yaxshi ko'radigan xonandinglar bormi yalla guruhiga ovoz beraylik как городов на свете много но самый лучший из прекрас Лёд в отрогах гор высокий, зелёный город Шахрисаб. Шахрисаб, Шахрисаб, наполнен радостью и светом. Шахрисаб, Шахрисаб, тебе пою я песню эту. Шахрисаб, Шахрисаб, наполнен радостью и светом. Шахрисаб, Шахрисаб, тебе пою я песню эту. Ozodbek Nazarbek, Ozarbayjonlik do'stlarimiz ham tashrif buyurishdi mana shu maqom festivaliga. Heydar baba, ildirimlar chaqanda, hey! Sellar sular shaqqilday baxanda. Nigar Shabanova. Shabanova qo'shig'ini bilasizmi? Qachon uchun hurmazlar, savob yuzda dalmazlar, sar kelin. Sevilan bilirsan. Mənim Azərbaycanım, şərəfim, şöhrətim, şanım. Yer rəhmət gətəqə. Abgül Müzəliyev. Şəkkər ləvlərindən yarə bu səvir, dodaq hər pərəndə dilinciməsin. Neynək, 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 ay dərdi aldığıma, dərdi aldığıma gözlərim. Qarayay! Zor, zor, zor. Sağ olasın. Bilmirsən ah tellər, ay qız nədən düşür, ay gözlərim. Ustozimiz Ozodbek Nazarbekov bugun mana shu yigitimizni taqdirladilar. Mana iPhone X haqiqiysi. Meni tan olgan rahbarlarga kattakon rahmat hamda ustozlarimga kattakon rahmat. Qaysi xonandaga ovoz berasiz? Ozodbek Nazarbekov. Ha, mana iPhone berganlariga. Yaxshi, bo'pti, qaysi qo'shiqlari?
barcha parilar ey jon yurdingda zor u hayron go'yo yurur namoyon oyda girasida xolam barcha parilar ey jon yurdingda zor u hayron go'yo yurur namoyon oyda girasida xolam Ochilxon Otaxonov, Izro Malaxov, Zulayxo Abayxonova, Soyibjon Niyozov, Bobo Murod Hamdamov, Yunus Rajabiy, Anvar G'aniyev, Shuhrat Qayumov, Guliyasal Xo'jayeva, G'iyos Boytayev, Alijon Isoqov, Yalla guruhi, Shahzoda, Otabek Muhammad Zohid, Rayxon, Maqsad Utemuratov, Abgul Mirzaliyev, Sira Matxan, Nigar Shabanova, Qilichbek Madaliyev, Shahlo Ahmedova, Nilufar Usmonova, bular bittadan ovozga ega bo'ldilar. Ma'murjon Uzoqov, Mavlida Asalxo'jayeva, Hosila Rahimova, Ulug'bek Rahmatullayev, Munisa Rizayeva, Ummon guruhi, ikkita ovoz. Munojat Yulchiyeva, Yulduz Usmonova, Alisher Fayz, uchta ovoz. Og'abek Sobirov, Gulsanam Mamazoitova, Shohruxxon, Toshpo'lat Matkarimov, to'rtta ovoz. Sherali Jo'rayev, beshta ovoz. Va ko'rsatuvimizning mutlaq g'olibi, Ozodbek Nazarbekov, 18ta ovoz. Aziz tele tomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Biz maqom festivali dedik, ya'ni Shahrizabizda. Navbatdagi manzilni aniqlab berish uchun mana bu manzillarga bizga murojaat qiling. Selfie video jo'nating va taqlid video jo'nating. Bizning bosh hamkorlarimiz Hayat savdo belgisi, Olivia savdo belgisi, Shark savdo belgisi va Kendi Gold shirinliklari. Ko'rishguncha tayyor turing. Keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin. 1 2 3 Real Kids. Gullar oqshom chog'da O'yga tolarmishlar Quyosh botgan tarafga qarab qolarmishlar So'ng barchasi subhidan sal imanib nozlanib Quyoshni kutarmish sharq tomonga yuzlanib Atirgulim, atirgulim Atirgulim, sevgilim Atirgulim, atirgulim Atirgulim, sevgilim Assalomu alaykum, bu riyohi ko'rsatuv Sizlar bilan Jahongir Zoda Endi hit variantimizni boshlaymiz, kan ketik ketik Assalomu alaykum, siz kimga o'q berasiz? Amma Yulduz Malaxov Mayli, mayli, Gulyasal Xo'jayevaga Bu boshqa gap, rahmat. Assalomu alaykum, siz kimga ovoz berasiz? Voy, yana sanmi? Katta xolangga ovoz beraman. Aldasol Xo'jayeva, yana bitta ovoz. Rahmat, sizlar bilan real ko'rsatuv bo'ldi. Assalomu alaykum, sizlar real hisdan qaysi xolangga ovoz berasiz? Doktor, tishim og'riyapti, tishim. Qaysi xolangga ovoz berasiz? Aka, bir minut kamerani o'chirib turing. Doktor, tishim og'riyapti. Qaysi xonanda ovoz berasiz? Ozodbek Nazarbek